Buxoroning eng so'lim maskanlaridan biri sanalmish Labi Hovuz ansambliga kiruvchi Nodir Devonbegi xonaqosi podsho Imomqulixonning vaziri Nodir Devonbegi tomonidan 1620-yilda barpo ettirilgan. Xonaqo aslida darveshlar, ya'ni sufiylar yig'iladigan joy sanaladi. Uning tashqi tomoni hujralardan tashkil topib, ichkari qismida namoz o'qish uchun mo'ljallangan masjidi bo'lgan. Umuman olganda, ular ma'lum bir kompozitsiyani tashkil etuvchi binolar sifatida shahardan tashqarida qurilgan, ammo bu istisno tariqasida shaharning markazida qad rostlagan. Binoning tashqi tuzilishiga e'tibor beradigan bo'lsak, ular turli xil shakldagi mayolika hamda mozaika sirkor koshinlar bilan bezatilgan va bugungi kunda bu yerda Varaxsha shaharchasi hamda Buxoro kulolchiligi tarixi muzey ekspozitsiyalari o'rin olgan. Nodir Devonbegi xonaqosi inshootida bugungi kunda Varaxsha va kulolchilik tarixi muzeyi ekspozitsiyasi o'rin olgan. Ushbu muzey umuman olganda ma'lum bir soha, ya'ni kulolchilik tarixi hamda Varaxsha shohlar saroyidan topilgan buyumlarga tegishli buyumlar bilan jihozlangan. Ma'lumot o'rinda aytib o'tishimiz joizki, ushbu muzey mustaqillik yillaridan o'z faoliyatini yanada tubdan o'zgartirib kelmoqda va hozirgi kunda bu ko'rgazma sifatida o'z faoliyatini davom ettiradi. Binoning umumiy maydonida hozirgi kunga kelib, mana shu Varaxsha shohlar saroyidan topilgan turli xil arxeologik buyumlar va kulolchilikda ishlatiladigan bir qator buyumlar namoyish etilgan. Kulolchilik tarixi yoki bo'lmasa kulolchilik sohasi O'rta Osiyoda umuman olganda insoniyat tarixidagi eng qadimgi kasb yoki hunar turlaridan biri sanaladi. Albatta, uning asoslari ibtidoiy davrlarga borib taqaladi va bu o'sha davrda hali insoniyat tosh asrini boshidan kechirayotgan vaqtda ham insonlar kulolchilik charxlarini tayyorlab, ulardan kulolchilik buyumlarini tayyorlay boshlashgan va mana shu narsa insoniyat tarixida keskin burilishni boshlab bergan holat sanalgan. Ya'ni insonlar endi o'zlari topgan narsalarni saqlab qo'yish, ya'ni zaxira qilib olib qo'yish degan narsani o'rganishgan va mana shu narsa insoniyatga keyinchalik o'sha zaxira to'plash imkoniyatini yaratib beradi. Kulolchilikning asoslari asta-sekinlik bilan rivojlanib borishi natijasida ularning texnikasi yoki beriladigan bezaklar, ishlatiladigan buyumlar ham asta-sekinlik bilan o'zgarib boravergan va mana shu kulolchilikda maxsus loydan tayyorlanadigan buyumlarga alohida e'tibor qaratilgan. Ya'ni kulolchilik buyumlarida turli xil buyumlardan foydalanish mumkin bo'lmagan va maxsus o'zining tuproq qatlamlaridan yoki bo'lmasa unga shamot aralashtirib ishlov berilgan holatlarni uchratish mumkin. Birinchi vitrinada keltirilgan buyumlar bu O'rta Osiyo zaminidan, ya'ni Buxoro vohasidan topilgan turli xil buyumlarni tashkil etadi. Shulardan bittasi mana bunday shakldagi mustaharalar. Mustaharalar bular suv uchun ishlatiladigan idish sanaladi. Ularning shakli o'ziga xosligi bilan boshqa buyumlardan ajralib turgan. Ya'ni bular ayrim holatlarda ularning katta hajmlilari tuyalarda suv tashish uchun mo'ljallangan bo'lsa, kichkinalari insonlarni o'zlarini yonida olib yurishi uchun ham xizmat qilgan va uning tubi tekis holatda qo'yilganligi uchun ham ko'zalardan keskin farq qilgan. Ya'ni ko'zalarning og'iz qismi yuqorida bo'lsa, bularning og'iz qismi yon tomondaligi bilan bir-biridan ajralib turgan va bularni tayyorlash texnikasida asosan loydan hamda kulolchilik charxida pishirib hamda xumdonlarda mana shu narsalarni tayyorlash ishi bilan shug'ullanish holatidan kelib chiqib tayyorlangan. Pastki qismlarda esa o'sha davrlarda foydalanilgan bir qator xumlar, sopol buyumlar hamda maxsus sopol quvurlardan namunalar keltirilgan. Sopol quvurlar o'z davrida bular o'z nomi bilan sopol quvur endi qaysidir ma'noda kanalizatsiya vazifasini ham bajargan bo'lish ehtimoli mavjud. Sababi ular hozirgi kun quvurlariga taqlidan yoki bo'lmasa ularning ibtidosi sifatida tayyorlangan bo'lib, maxsus joylari mavjud bo'lgan va ularni bir-biriga biriktirish imkoniyati mavjud va shuning natijasida ular uzun quvurlarni tashkil etib, shaharga suv olib kelish yoki bo'lmasa saroylardan, shahardan suvlarni
ularni chiqarib yuborish vazifasini ham bemalol o'tashi shart yoki mumkin bo'lgan. Va yuqorida keltirilgan turli xil buyumlar, bular kichkina-kichkina shakldagi idishchalar, ko'zachalar, sarxumlardan tashkil topgan bo'lib, ularning aksariyati pishiq puxta tuproqdan qilingan yoki bo'lmasa ayrim vaqtlarda ularga shamot, ya'ni mayda tosh bo'lakchalari ishlatilgan va bu buyumning maxsus holatda yoki bo'lmasa qaysidir ma'noda ularni mustahkam bo'lishini belgilovchi asosiy belgi sanalgan. Umuman olganda arxeologik tadqiqotlar oson jarayon bo'lmagan va shuning uchun ham ularning aksariyatida o'z vaqtida to'liq holatda yoki bo'lmasa butun holatda to'planishining imkoniyati kamroq bo'lgan. Sababi asrlar davomida yer osti qatlamlarida qolib ketgan mana shunday buyumlar korroziya yoki bo'lmasa eroziya singari holatlarga duchor bo'ladi va buni natijasida ularni yemirilish holatlarini uchratish mumkin. Keyinchalik esa O'rta Osiyoda devoriy bezak berish san'ati, bu gips yoki bo'lmasa ganj o'ymakorligi nomi bilan ataluvchi san'at keng tarqaladi va mana shu san'atning ko'plab noyob namunalari Varaxsha shohlar saroyidan topilgan. Varaxsha shohlar saroyi bu Buxor hududlarining makoni sanalgan joy bo'ladi. O'sha joyda bu saroy haqida deyarli ma'lumotlar saqlanmagan, faqatgina buxorolik tarixchi Narshaxiy o'zining Buxoro tarixi asarida ozgina ma'lumot keltiradi va bu saroy haqidagi ma'lumotlardan foydalangan arxeologlar, jumladan rus arxeologi Shishkin 30-yillarda, ya'ni 20-asrning 30-yillarida dastlabki qazish ishlarini olib bormoqchi, ya'ni uni topish maqsadida birinchi qazuv ishlarini olib bormoqchi bo'ladi. Afsuski, u qal'aning qayerda joylashganligini topishga muvaffaq bo'lmaydi va keyinchalik 50-60-yillarda, ya'ni 2. jahon urushidan so'ng Shishkin Buxoroga yana tashrif buyuradi va Narshaxiy bergan ta'rifga ko'ra uni izlab ko'rishga harakat qiladi va bu safar unga qal'ani nafaqat topish balki saroy bezaklarini ham uchratish imkoniyati berilgan. Me'moriy bezak sifatida ishlatilgan turli xil shakldagi pannolar mana shu saroyni bezab turgan jarayonlari aksariyat holatlarda hozirgi kunda Rossiyadagi Ermitaj muzeyida saqlansa, Buxorodagi Ark muzeyida ham mazkur saroydan keltirilgan maxsus bo'laklar mavjud va mana bu tomonda ham o'sha saroyda ishlatilgan turli xil devoriy tasvirlar, ya'ni bo'rtma naqshlardan yoki bo'lmasa ustunlarning naqshlaridan namunalar keltirilgan. Aksariyat holatlarda ular turli xil bezaklar bilan bezatilganligini ko'rishimiz mumkin va bo'rtma naqshlar bular asosan 10-12 asrlargacha O'rta Osiyoda keng tarqalgan devoriy bezak berish san'atining muhim elementi sanalgan va mana shu jarayonda uchratamizki, ularda turli xil hayvonlar tasviri yoki bo'lmasa mevalar, jumladan uzum donalarining donador holatda keltirilganligi yoki bo'lmasa barglarining alohida berilganligini o'sha berilgan tasvirlardan ham bemalol uchratish mumkin bo'ladi. Bular albatta o'sha davrda Buxoroda hukm surgan Buxor hududlar hukmronligi davrida amalga oshirilgan qurilish inshootlari sanalgan va bilamizki, Buxoro islom dini kirib kelgunga qadar zardushtiylik, ya'ni otashparastlarning muhim strategik markazlaridan bittasi sanalgan va mana shu joyda zardushtiylarning juda ham ko'plab ibodatxonalari mavjud bo'lgan va ularning o'sha diniy e'tiqodlariga ko'ra bir qator ilohlari mavjud. Shulardan biri bu Mitra, Ahura Mazda singari yoki bo'lmasa turli xil shakldagi diniy qarashlarda ifodalanuvchi ilohlardan tashkil topgan va ularning aksariyat holatlarida Anahita deb nomlanuvchi xudolarining haykalchalari arxeologik qazishmalar davomida juda ham ko'plab topiladi. Sababi Buxoroda maxsus bozorlar mavjud bo'lgan va mana shu Moh bozori deb ataluvchi bozor yonida yilida 2 marotaba mana shu ilohalarning sotuvi bo'yicha bozor amalga oshirilgan. Buxor hududlar mana shu jarayonda ishtirok etishgan, shaxsan o'zlari taxtda o'tirib savdoni qo'llab-quvvatlash maqsadida Arkdan chiqib mana shu Moh bozoriga kelib o'tirishgan va ularning diniy e'tiqodiga qaraganda xudolarning muddati o'tgandan so'ng ular o'zining kuch-quvvat
quvvatini yo'qotadi degan taxmin mavjud bo'lgan va o'zlari bilan olib kelingan eski ilohlarning haykalchalari ular gohida yog'ochdan yoki bo'lmasa sopoldan bo'ladigan bo'lsa, ular yondirib tashlangan yoki sindirib tashlangan va shuning uchun ham bizgacha saqlanib qolgan va arxeologik tadqiqotlar natijasida topiladigan Anahita ilohalarining aksariyat holatlarida yarim holatda ularning bosh qismi, tana qismi yoki qo'l qismi topilishi bejizga emas. Ya'ni o'sha joyda sindirilgan yoki bo'lmasa yo'qotilgan Anahita haykalchalarining suratlarini yoki bo'lmasa tasvirlarini mana bu vitrinada keltirilgan holatlarda ko'rishimiz mumkin. Bular ham boshqa devoriy bezaklar singari barelyef, ya'ni bo'rtma shakldan kelib chiqqan holatda tayyorlangan va ularning aksariyatida yuqori qismi yoki bo'lmasa boshdan past qismlari tasvirlangan holatlarni uchratamiz. Ular juda ham kam holatlarda to'liq holatda saqlangan holatda bizning kungacha yetib kelishi mumkin va aksariyat holatlarda ularda insonlarni qanday tasvirlashgan bo'lsa, ilohalarni ham xuddi shu holatda tasvirlanganligini ko'ramiz. Ya'ni ularning qo'l harakatlari yoki bo'lmasa yuz tuzilishlari xuddi insonlarniki kabi bir-biridan farqlanmagan va ayrim elementlari bilan ma'lum miqdorda ilohalarning tasviri berilganligida uchratish mumkin. Ko'rib turgan suratimiz original nusxasi Sankt-Peterburgdagi Ermitaj muzeyida saqlanuvchi qizil zaldan olingan tasvir sanaladi. Varaqsha shohlar saroyi 3 zaldan iborat bo'lib, ular nomiga ko'ra qizil zal, ko'k zal hamda sharqiy zal nomi bilan atalgan va mana shu qizil zalda insonlarning fil ustida turib gepard bilan olishayotgan tasvirlari keltirilgan va bularning aksariyat holatlarda ularning nozik did bilan ishlanganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Afsuski ularning aksariyatida yuz ifodalari tasvirlanmagan, sababi Buxoro shahri arablar tomonidan bosib olingandan so'ng ular mana shu joyda islom dinini keng yoyish maqsadida ko'plab saroylarni bosib olishgan va qishloqlarni o'sha yoki bo'lmasa shaharlardagi ma'lum ibodatxonalarni buzib tashlashgan va Varaqsha shohlar saroyi ham bundan mustasno bo'lmagan va mana shu joydagi devoriy tasvirlarning yuz ifodalarini saqlanmasligining asosiy sababi sifatida islom dinida jonli narsalarni tasvirlash mumkin bo'lmaganligi asos qilib olinadi va qilichlar yordamida ularning yuz tasviri o'yib olingan. Bu yerda nafaqat gepard bilan balki saroyning o'sha boshqa zallaridan olingan bezaklarida, ya'ni mana shu qizil zalning o'zida ham oq ajdar bilan kurashlayotgan jarayonlar bevosita o'z aksini topgan va ularda berilgan elementlarga qarab o'sha joyda ularda ilm fanni yoki bo'lmasa mana shu monumental san'at asarlarini tayyorlash jarayoni juda ham yuqori bo'lganligini bilish mumkin bo'ladi. Navbatdagi vitrinamizda asosan Buxoro tarixiga oid bo'lgan yana ko'plab arxeologik topilmalar namoyishga qo'yilgan. Ularning aksariyatini davriga e'tibor beradigan bo'lsak, O'rta Osiyo arablar tomonidan fath etilgan davrdan boshlab toki 12 asrgacha bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab oladi. Ma'lumki, ilm fan taraqqiyot etishi hamda davlatda muntazam ravishda tinchlikning hukmronlik surishi natijasida albatta hunarmandchilik sohasiga ham bu narsa o'zini ta'sirini o'tkazmasdan qolmagan va ularga beriladigan turli xil bezaklar sonining ko'payishi yoki bo'lmasa tarkibidagi loyning sifatli bo'lishi, kulolchilik charxida yaxshi pishirilganligi bu fikrimizni dalili bo'la oladi. Sababi 9-12 asrlar O'rta Osiyoda ilk uyg'onish davri nomi bilan qaraladi hamda ulardagi mana shu kuchli siyosiy tizim yoki bo'lmasa markazlashgan davlatlarning tashkil topishi va barqaror siyosiy vaziyatlar albatta hunarmandchilikning kulolchilik sohasiga ham bevosita ta'sir o'tkazgan. Ko'rib turgan buyumlarimizning aksariyati katta yirik hajmdagi sopol ko'zalar, xumlardan tashkil topgan bo'lib, bular asosan turli xil dukkakli o'simliklar, don singari buyumlarni saqlash uchun mo'ljallangan. Ayrim holatlarda ularda suv saqlangan holatlari ham uchraydi va bularni nima uchun bunchalik katta hajmda va og'iz qismi tor holatda, yon qismlari ya'ni qorin qismlari katta holatda tayyorlanganligining asosiy sababi bularda o'sha saqlanayotgan buyumlarni yaxshi holatda saqlanishiga e'tibor berish yoki bo'lmasa turli xil kemiruvchilarda
yoki bo'lmasa hasharotlardan saqlanish, himoya qilish maqsadida ham ular mana shunday shakllarda tayyorlangan. Ko'zalar yoki bo'lmasa xumlar kamdan-kam holatlarda to'liq holatda arxeologik maydonlarda uchrab turadi va ularning aksariyati bo'laklarga bo'lingan holatda uchraganligi uchun ham dala tadqiqot sharoitida ular ta'mirlanib, keyinchalik mana shunday to'liq holatga keltirilgan bo'lishi ham ehtimoldan xoli emas. Afsuski, bu davrda ham hali kulolchilikning ko'p sohalarida sirlash degan element paydo bo'lmagan edi. Sirlash elementining paydo bo'lishi esa bu O'rta Osiyo kulolchiligida alohida ahamiyat kasb etuvchi yangiliklardan biri bo'ladi va keyinchalik bu 9-10, keyinchalik 12 asrlardan kam-kam holatlarda qo'llanila boshlagan va ularning aksariyati mana bunday shakldagi chiroqdonlar, moy chiroqlarda uchratishimiz mumkin. Ularning yuza qismiga turli xil ranglarda masalan, to'q yashil ranglarda, firuza rang yoki bo'lmasa yashil ranglarda sir berish texnikasi ishlab chiqiladi, boshlanadi va bu buyumlarni yemirilishini oldini oluvchi asosiy vosita bo'lib xizmat qilgan. Bundan tashqari, ular turli xil shakldagi kulolchilik buyumlarini o'ziga xos chiroy bilan savdo rastalariga chiqarish uchun xizmat qilgan. Kulolchilikda keng foydalaniladigan buyumlardan, ya'ni tayyorlanadigan buyumlardan biri bu albatta simob ko'zachalar. Ko'rinishidan toshdan tayyorlanganga o'xshaydigan mazkur buyumlar, bular albatta loydan tayyorlangan, ammo bularning tayyorlanish texnikasi va pishirish uslubi boshqalaridan keskin farq qilgan. O'ta yuqori darajada qizdiriluvchi hamda maxsus qorishmalardan tayyorlangan bunday buyumlar oquvchan modda sanalgan simobni saqlash uchun alohida ahamiyat kasb etgan. Bilamizki, simob tibbiyotda foydalanilgan buyum bo'lganligi, ya'ni element bo'lganligi uchun ham uni saqlashga alohida e'tibor qaratilgan va inson organizmi uchun o'ta xavfli sanaluvchi mana shu simoblarni albatta maxsus ko'zachalarda saqlash shart bo'lgan va ularning og'iz qismi juda tor holatda qilinib, devorlari qalin holatda bo'lgan. Ya'ni ko'rib turgan buyumimiz o'zi kichkina holatda bo'lsa ham, lekin uning ichkari qismi juda tor sanaladi va biz qayerdan bilamiz? Arxeologik tadqiqotlar natijasida ikkiga bo'lingan yoki bo'laklari topilgan holatda ularning devori qalinligi 2-3 santimetrni tashkil etganligini ham bevosita bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Mazkur inshoat xonaqoh bo'lganligi sababli bu yerda albatta namoz ham o'qilgan, sababi ichkari qismida masjidi joylashgan va mana shu keng maydon bu masjidning binosi sanalgan. Umuman olganda har bitta masjidda bo'ladigan joylardan, ya'ni muhim elementlardan biri bu mehrob sanaladi. Mehrob qibla tomoni, ya'ni Ka'ba tomonini ko'rsatuvchi joy sanalganligi uchun musulmonlar yuz burib namoz o'qiladigan tomon sanaladi. Umuman olganda mehroblar arkasimon holatda tayyorlangan bo'lib, uning yuqori qismida muqarnas ishlatilgan. Muqarnas stalaktit nomi bilan ham ataladi va buning yuqori qismi o'ziga xos chiroyli elementlar qoplamasiga ishlanganligi bilan alohida ajralib turadi. Ya'ni bu yerda turli xil naqsh elementlarini, geometrik o'simliksimon naqsh bezaklarini uchratish mumkin va ularning aksariyatida yozuv namunalari ham bevosita saqlanganligiga guvoh bo'lamiz. Muqarnaslar yoki bo'lmasa mehroblarning ichki qismini bezatishda albatta ustalardan yuksak mahorat talab etilgan. Muqarnasli mehroblar O'rta Osiyoda juda ham kam uchrovchi element sanalganligi uchun ham bu o'sha davrda tayyorlangan me'morchilikning eng muhim noyob jihatlarini o'zida mujassam etgan. Bundan tashqari, bu yerda turli xil yozuv namunalari kufi xatida, suls xatida bitilgan joylari mavjud va ularning aksariyati mayda detallar bilan himoyalanganligi uchun ham ularni ko'rishni imkoniyati deyarli yo'q va ular hozirgi elementlardan keskin farqlanganligi uchun ham mehrob qismida ularning ayrim joylarini oq ranglarda o'sha o'ziga yaqin ranglarga qo'shilgan holatda berilganligi uchun ham bularni bevosita bir-biridan bir-birakayga ajratib olish qiyin sanaladi. Bundan tashqari, mehrobning markaziy qismida katta doira gul ichida ham o'sha qirrali yulduzlarning atrofida yozuv elementlarini uchratish mumkin va mana shu yozuv elementlari faqatgina o'zining mutaxassislari tomonidan qayerdan boshlanib, qayerda tugashi aniqlanadigan jarayon sanaladi. Ya'ni buni faqatgina xattotlar yoki bo'lmasa shu hunar turi bilan shug'ullanuvchi kishilargina bila olishi mumkin.
12-14 asrlardan boshlab O'rta Osiyoda kulolchilikning yangi davri boshlanadi va xuddi shu davrdan boshlab ularda qisman holatda tanazzul davrini ham uchratish mumkin. Sababi ularda ishlatiladigan texnikalar yoki bo'lmasa bezaklarning sonining kamayib borishi bu albatta siyosiy vaziyatlar bilan bevosita bog'liq sanalgan. Ya'ni hunarmandlarning ezilishi yoki bo'lmasa ularning ularga yuklanadigan soliqlar sonining oshishi bunga albatta ta'sir ko'rsatmay qolmagan. Sababi aynan mana shu 14-chi asrgacha bo'lgan davr oralig'ida O'rta Osiyoda Mo'g'ullar imperiyasi hukmronligi jarayoni sodir bo'layotgan edi va buning ta'sirida albatta ularga ta'sir ko'rsatmaslikning imkoniyati bo'lmagan. Ko'rib turgan vitrinamizdagi buyumlarning aksariyati turli davrlarda tayyorlangan sopol buyumlarni tashkil etadi va ularning uchinchisi bu albatta tanga yig'ish uchun mo'ljallangan maxsus qutucha sanaladi. Hozirgi kunga kelib zamonaviylashgan ushbu buyumlar turli xil hayvonchalar ko'rinishida tayyorlangan bo'lsa, ularning dastlabkilari mana shunday idishsimon shakllarda bo'lib, uning yuqori qismidan maxsus tanga sig'adigan to'yinukchasi bo'lib, pastki qismida uni ochish uchun mo'ljallangan joyi bo'lgan va bu qachonki zarurat tug'ilsa, undan yig'ilgan tangalarni olish imkoniyatini bergan. Aslida tanga yig'ish uchun maxsus idishlar bo'lishi ko'pda talab etilmagan. Endi bu o'sha davrda maxsus insonlar uchun tayyorlangan buyumlar sanaladi. Arxeologik qazishmalar natijasida tangalar yagona holatda topilmaydi. Ular xazina nomi bilan ataluvchi bir nechta tangalardan tashkil topuvchi idish shaklda uchraydi va ularning aksariyati turli xil sopol buyumlar ichida, jumladan ko'zalarning ichida mavjud bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bularning aksariyati o'sha davrda insoniyat tarixida yangi o'zgarishlar ro'y berayotganligini ko'rsatishi bejizga emasdi va keyingi tomondagi vitrinalarimizda keltirilgan buyumlarning aksariyati bular katta shakldagi xumlardan yoki bo'lmasa yuqorida ko'rsatilgan mana bunday shakldagi qopqoqlardan iborat bo'lgan. Qopqoqlar endi o'z davrida idishlarning og'zini yopish uchun mo'ljallangan buyum sanaladi. Ularning aksariyati shamot aralashmasidan tayyorlangan bo'lib, ko'p holatlarda idishning og'iz qismiga yopib qo'yish uchun mo'ljallangan. Sababi idishga turli xil bakteriyalar, mikroblar tushmasligini oldini olish uchun mo'ljallangan. Ayrim holatlarda ko'zalarning o'zi og'zi bilan birgalikda tayyorlangan. Bu nafaqat mis ko'zalarda, balki sopol ko'zalarda ham bemalol o'z aksini topgan. Faqatgina ularning hammasi ham bizning kungacha yetib kelmagan. Mana bu yerda shishadan tayyorlangan buyumlar, bular alimbik nomi bilan ataladi. 12-15 asrlarga tegishli bo'lgan bunday buyumlar qon olish uchun mo'ljallangan buyum sanaladi. Uning tuzilishiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu idish shaklida bo'lib, uning yon tomonidan maxsus tuynukcha qilingan va u inson tanasiga qo'yilgandan so'ng undan zaharli qonlarni yig'ib olish imkoniyati mavjud bo'lgan va bu narsa bevosita tibbiyotda foydalanilgan buyumlardan bittasi sanalgan. Nima uchun ular aynan shishadan tayyorlangan? Sababi shishada o'sha qonni ko'rish imkoniyati mavjud bo'lgan va bular sopolda unga qorishib ketmasligi uchun ham aynan mana shu shaklda tayyorlangan bo'lgan. Bugungi kunda muzey infrastrukturasini yaxshilash hamda uni rivojlantirish maqsadida kelayotgan sayyohlarga qulayliklar yaratish hamda ularni qo'shimcha ma'lumotlar bilan ta'minlash maqsadida muzeylarimizning aksariyatida mana bunday shakldagi infokiosklardan foydalanilmoqda. Bunday infokiosklarga ma'lumotlar yoki bo'lmasa videoroliklar joylanadi hamda ular tomoshabinlar e'tiboriga taqdim etiladi. Mazkur videorolikda Buxoro tarixiga oid bo'lgan turli xil davrlardagi foto suratlar ko'rgazmasi namoyishga qo'yilgan.
Varaqsha shohlar saroyining sharqiy devoridan olingan mazkur namoyon hozirgi kunda Buxoro davlat muzeyi qo'riqxonasi Ark viloyat o'lkashunoslik muzeyi tarix ilmiy bo'limida saqlanadi. Ushbu devoriy tasvir kengligi 4 metr, balandligi 2 metrni tashkil etuvchi katta hajmga ega bo'lib, bu yerda hukmdorni olovga sig'inish jarayoni tasviri aks ettirilgan. Bu yerda umuman olganda 3 jonli insonlarning tasvirlarini ko'rish mumkin. O'rtada o'tirgan hukmdor, uning orqa tomonida uning ayoli hamda Isroqdondan narigi tomonda o'tirgan shahzodalarning tasvirini uchratish mumkin. Umuman olganda bu bevosita zardushtiylik dini an'analari bilan bog'liq jarayon sanaladi va ularning har bittasini qo'llariga alohida e'tibor beradigan bo'lsak, bular olovga ma'lum bir hadiyalar yoki bo'lmasa qurbonliklar berayotgan holatda tasvirlangan. Masalan, hukmdorning o'zi qo'li yordamida olovni to'g'irlayotganligi va ikkinchi qo'li bilan unga keltirilayotgan qurbonliklari holati tasvirlangan. Yoki bo'lmasa shahzodaning unga olovni yon tomoniga o'tirgan holatdagi tasvirlari hamda mana shu markazdagi isiriqdonning o'sha yonayotgan olov tasviri bilan yoki bo'lmasa uning pastiga osilgan shokilalarining tasviri hamda unda hattoki taxtda o'tirgan hukmdorning berilganligi tasviri bu o'sha davrda Buxoroda juda katta hajmdagi monumental asarlar ishlash, ya'ni devoriy tasvir bilan bezatish ishlari juda yuqori bo'lganligini ko'rsatadi. Bu foto nusxasi sifatida tayyorlangan va bularning aksariyatida yelimdan foydalanilganligi uchun ular bizning kungacha o'zining tashqi ko'rinishini o'zgartirmasdan kelgan. Ya'ni tayyorlash jarayonida ranglar yoki bo'lmasa tasvirlar o'chib ketmasligi uchun ularni muhofaza qilish maqsadida ustidan yelim surtilgan va bu arxeologik tadqiqotlar jarayonida ham ularni ranglari, tasvirlari o'chib ketmasligini ta'minlagan. Ekspozitsiyaning so'nggi vitrinasida asosan 17-20 asrlarda tayyorlangan sopol buyumlar, ularning turli xil shakldagi namunalari o'rin olgan. Birinchi ko'rib turgan buyumlarimiz, bular qayta tiklangan durdonalar kolleksiyasidan o'rin olgan. 2014-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari ajratilgan mablag' evaziga Buxoro muzeyida mavjud bo'lgan ko'plab artefaktlar, ya'ni qimmatli buyumlar yoki bo'lmasa arxeologik topilmalar qayta restavratsiya, ya'ni ta'mirlandi va ularning hozirgi ko'rinishi aynan mana shu holatga keltirilgan. Ya'ni muzeyda saqlanuvchi bir nechta bo'laklaridan bitta yaxlit holatda ularga qayta hayot bag'ishlanganligini uchratish mumkin. Yetmagan joylariga gipsdan yoki bo'lmasa boshqa buyumlardan o'zini holatiga moslab mana shu narsalar qaytadan tayyorlandi. Umuman olganda 17-18 asrlardagi tarixiy jarayonlar holati ham bu albatta bevosita mana shu kulolchilik buyumlariga ham ta'sir ko'rsatgan va endigi buyumlarda ularning sirlash texnikasi, ularda ishlatiladigan ranglar bir-biridan keskin farq qilgan. Endi ko'proq yorqin ranglar, ko'k ranglar yoki bo'lmasa sarg'ish top ranglarning bevosita boshqa davrlarga nisbatan keng uchrash holatlarini bevosita uchratish mumkin. Masalan, ularda ishlatilgan mana bunday shakldagi kosalar, katta shokosalar yoki bo'lmasa tovoqlar bu o'zining aksini topadi va bezashlari, ulardagi ishlatiladigan geometrik hamda naqshsimon uzorlar, ya'ni naqshlar bir-biridan bevosita farq qilgan. 20-chi asr boshlariga kelib esa turli xil shakldagi kozalar ishlab chiqarilishi va ularning bozorlari O'rta Osiyo bo'ylab keng tarqala boshlanadi. 20-chi asr davomida O'rta Osiyo kulolchilik maktabini qayta tiklagan bir qator sulolalar ham borki, ularning nomlarini tilga olmaslikni iloji yo'q. Bu albatta Buxoro viloyati Vobkent tumanida yashovchi Hamrobu Rahim va bu kishi o'yinchoqsoz usta bo'lganlar va ularning nabiralari hozirgi kunda ham bu ishni davom ettirmoqda va mana bunday buyumlarning aksariyati ularning avlodlari Kubaro Rahimova tomonidan muzeyga topshirilgan va turli xil shakldagi o'yinchoqlar, asosan hushtaklar shaklida tayyorlangan bo'lib, ularni turli xil jonzotlarning tasvirini uchratish mumkin. Masalan, ularda echkilar yoki bo'lmasa qo'y, qo'chqor tasvirlari, ayrim holatlarda bir nechta boshli hayvonlar, fantastik jonivorlarni tasvirlarini ham uchratish mumkin.
mumkin bo'ladi va ularning ortida turgan va mana bu pastdagi buyumlarning aksariyati G'ijduvon kulolchilik maktabiga taalluqli bo'lgan Narzullayevlar, ya'ni Ibadulla Narzullayev oilasiga taalluqli bo'lgan buyumlar sanaladi. Ularning tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, bular o'sha kulolchilik an'analarini hozirga qadar saqlayotgan oila vakillari sanalib, 1980-90 yillardan boshlab ular tayyorlagan buyumlar muzeyga eksponat sifatida qabul qilib olingan va ularning aksariyat katta kolleksiyasi aynan mana shu muzeyda saqlanadi va qisman ozgina kolleksiyasi Ark viloyat o'lkashunoslik muzeyi tarix ilmiy bo'limida ham namoyishga qo'yilgan. Buxoro shahri kartografiyasi bilan bir qator olimlar shug'ullanishgan va bu ishni asosan chet ellik tadqiqotchilar amalga oshirishgan va shuni natijasida shaharning kartografiyasi, ya'ni uning xaritasi tayyor holatga keltirilgan. Bu ishlarda asosan keng hissa qo'shgan shaxslardan bittasi bu Rempel sanaladi. Umuman olganda mana shu maketga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ya'ni Buxoro shahrining kichraytirilgan maketi va undagi tarixiy inshootlarning berilganligi holatlarini uchratamiz. Buxoro shahri qal'a bilan o'rab olingan, ya'ni 12 kilometrlik qal'a maydoniga ega bo'lgan 500 gektardan ziyod maydonni egallovchi hudud sanalgan va shaharda turli xil jamoat inshootlari qad ko'targan bo'lib, ularning orasida eng kattasi albatta bu hukmdorlar saroyi sanalmish Ark qo'rg'oni sanaladi. Uning kiraverish eshiklari, ya'ni darvozalari shaharning turli tomonlarida joylashgan bo'lib, darvozalarning umumiy soni 11 tani tashkil etgan, 12-chi sifatida Ark qal'asini darvozasi ham e'tirof etiladi. Mana bu tomonda esa o'sha davrdagi eng ko'hna maskanlardan bittasi sanalmish Poy Kalon ansambli qad ko'targan va bundan tashqari bu tomonda Lava House inshootidagi bir qator inshootlar, Ko'kaldosh madrasasi, Nodir Devonbegi madrasasi va siz bilan turgan joyimiz mana bu Nodir Devonbegi xonaqosi sanaladi. Hozirga kelib eski shahar qismi o'zining ko'p qismini yo'qotgan, ya'ni bu 1920 yilda shahar ruslar tomonidan bosib olingandan keyin asta-sekinlik bilan yangi shahar qismiga o'tib borgan va bugungi kunga kelib eski shahar miqdori, ya'ni eski shaharning joylashgan maydoni bor yo'g'i 150 gektarni tashkil etadi.